91 masala içimi. 91 masalada vertikal trubkadan qum sochilyapti. Bunda qum oqimining diametri trubka diametriga teng bo'lib qolmoqda deyapti. Ya'ni bu yerda trubka nima o'zi aslida? Qanaqada trubka bo'lsin? Shu qanaqada trubkadan qum sochilmoqda. Yuqorisining ahamiyati yo'q, faqat shu yerdan qum sochilayotganligi bizga ahamiyatli. Demak, tasavvufiy hayotda shu yerdan qum sochilmoqda. Bizdagi boshlang'ich tezlik berilgan. Bu boshlang'ich tezlik nimani bildiradi? Ya'ni trubka diametriga teng bo'lib qolmoqda. Qum zarrasining trubka oxiridagi tezlik, ya'ni chiqishdagi tezlik degani, oxiridagi tezlik, trubkaning oxiri shu yer. Ya'ni chiqishdagi tezligi. Buni olting ekan 1 metr taqsim sekundga. Trubka oxiridan 2.4 metr masofadagi oqimning ichida, ya'ni shu yerdan 2.4 metr pastlikdagi L'ning 2.4 metr shu yerdagi demak oqimning ichida qumning o'rtacha zichligi trubka oxirining ichidagisiga qaraganda necha marta kichik? Har bir qum zarrasi J teng 10 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan erkin tushadi deb hisoblansin. Xo'p. M1 ning M2ligi ma'lum, ya'ni massa o'zgarmas. Massa konstanta. Dastlabki holatda. Demak. Boshlang'ich zichlikni ρ0 harfi bilan 2.4 metr pastlikdagi zichlikni esa ρ harfi bilan belgilab oladigan bo'lsak, ρ0 olamiz. Demak, massalar tengligidan m taqsim v0 ρ'imiz esa m taqsim v harfi bilan belgilab oladigan bo'lsak, demak v taqsim v0 kelib chiqdi. Endi ma'lum bir delta t vaqt ichida, qum zarralari L1 va L2 ga tushadigan bo'lsin. Ya'ni 2.4 metr pastlikdagi delta t vaqtidagi tushish, qanaqadir delta t vaqtidagi tushish S ko'paytirilgan L ga teng. Dastlabki holatdagi esa S ko'paytirilgan L0 ga teng. Ya'ni bu yerda yuza o'zgarmas. Yuza bu yerda nima deydigan bo'lsak, yuza bu yerda shu qumlikning, demak, mana bu yuzasi S. Chetkin yuzasi shunga teng. Esa qisqarib ketadigan bo'lsa, L ning o'rniga V delta t. L0 ning o'rniga esa V0 ko'paytirilgan delta t'ni qo'yishimiz mumkin. Endi V nima bu yerda? 2.4 metr pastdagi tezlik. U v0 kvadrat plus 2 j l ga teng. Taqsim v0 bo'lar ekan. Bu demak izosti v0 ning kvadrati plus 20 ko'paytirilgan 2.4 taqsim 1. Xo'p. Demak javob 48 ga 1 ni qo'shsak 49. 49 ning ildizi esa 7 bo'lar ekan. Demak 7 marta farq qilar ekan.